Eng arzon qatorni обзор qilib bering degan klientlarimiz uchun 35 ming so'mlik скидка dagi тапочка larimizni обзор ini qilamiz, o'rtoqlar. Ko'rsanglar bo'ladi, qanaqa chiroyli тапочка lar bu. Ayniqsa mashinalar boru, shunaqa chiroyli, shunaqa zo'r, shunaqa yumshoq, maza qilib kiyishli. Bunaqa modellarimiz ham bor, mana bunaqa, bunaqa modellarimiz bor, qulochali. Mana, oldi yopiq desanglar yopiq, ochiq desanglar ochiq. Undan tashqari, manimcha, adashib kelib qolgan, u erkaklarniki. Mashinalarimiz ham bor, qizlar. Bu тапочка larimizni замш li varianti, расцветка lari bor и buni кожа li varianti ham bor. Mana, 36dan 40gacha. Mana, Qaysi biri? yumshoqqinaligini ko'rasizlar, mana, qattiq emasda. Xohlaganinglar 35 000 bu qatordagilar. Я что, 37.